Assalomu alaykum barcha-barchaga akalar. Mahmudjon kanalining obunachilari, do'stlar, Qo'qon mashina bozorida yuribmiz. Damas bir Damas 2 narxlarini moshni qilib video qilganmiz. Xo'p, aka, 1000 dollar puli borga, mayli ukam deyapti, 15 kunga deyapti. Qolgan pulini qilib olishga, mol qo'yini sotguncha deyapti. Variantga narsaga beraman deyapti Damas 1. Bundan tashqari Damas 2larni ko'rsatganman. Bugun ko'proq pulga muhtoj bo'lganlar ko'pchilik olib chiqdi, shuning uchun sotishim kerak ekan, pul kerak, uy olyapman, to'y qilyapman, buni nasa qilyapman. Xullas shunaqa qadar vaziyatda bemalol sotib olishlari mumkin. Sababi arzonroq beradi naqd pullar bo'lsa. Variant bank hammasini ko'rsatganman. Ey do'stlar, kelgin. Green karta masalasi bo'yicha green karta hali ham davom etyapti do'stlar. Vaqt oz qoldi, bor yo'q 4 kun vaqt qoldi. Shuning uchun ekrandagi nomerlarga murojaat qilinglar, Telegram, WhatsAppdan yozinglar. Telefon qilish yo'q, WhatsApp, Telegramdan yozsanglar kerak. Chiroyli qilib, mushni qilib sizlarga garantiyalar bilan green karta o'ynab beraman. Amerikaga yo'llanma. Bu vaziyat, bunday imkoniyat 1 yildan keyin bo'ladi o'rtoq. Shuning uchun bunaqa imkoniyatdan foydalanib qoling. Bor yo'q 4 kun qoldi, murojaat qilinglar. Mahmudjon Bratch ketsizlar, Tom aka ro'yxatdan o'tkazib beramiz. Sog' bo'linglar, o'zlaringizga yetib qilinglar. Rahmat qamaga, tushuringlar. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Moskva, Toshkent mana taksi xizmati akukam. Bundagi Moskvadan Toshkentga viloyatlarga ketmoqchi bo'lsa, ekranda nomerlarimiz qoldiramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar akukam. Moskva shahridanmiz akukam. Ketmoqchi bo'lgan akukalarimiz mana Cobalt, Largus avtomashinalarimiz akukam. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekranda nomerlarimizga bemalol murojaat qilaverasizlar. Cobalt, Largus mashinalarimiz bor akukam. Sof savdo inter magazindan juda ham ko'pchilik so'radi. Ichki kasalligiga qanaqa mahsulotingiz bor? Alqadayni bilasizlar, ulumdan boshlab har qanday kasalligiga davodan aytib ketilgan. Qanaqa tabiiy tayyorlangan mahsulotlar bor? Jigardagi, buyrakdagi toshlarni eritib tashlaydi. Bu yosh bola siyib qo'yadigan akalarimiz bo'lishi mumkin. Mana bu mahsulot juda ham yaxshi yordam beradi. Davleniyingiz ko'tarilib, pasayib ketadigan yoki saqir diabeti bor akalarimiz, onaxonlarimizga mana bunaqa mahsulotlarimizni tavsiya qilamiz. Pastatiti borligi, gemoroyisi bor akalarimizga mana bu mahsulot zo'r yordam beradi. Ichadigan, chekadigan akalarimizga tashlatiradigan nima bor tashlagadigan deyishadi. Sirop, tabletkalari bor. Bir oy davomida effekt beradi. Juda ham ko'p mahsulotlarimiz bor. Bizga aloqaga chiqinglar. Topib beramiz shu mahsulotni. Videoni past nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqinglar. Bunday qadrdonlarimiz, bugungi manzilimiz Andijon viloyati Paxtaobod tumani 36 qishlog'i bo'ldi. Robiyxon ayamizning 67 yoshlari ekan. Musofirdagi o'g'li bilan kelinim nomidan mana bunday islom sovg'amiz va gullarimizni o'tirgan. Hozir kiramiz. Akalarimizga kelinlarim nomlari, tug'ilgan kunlari bilan tabriklab, ilojimiz she'rlar bilan xonaxonamizni xursand qilib chiqarib turgan. 67 yoshi munosabati bilan jannatim onam gullari va islomiy sovg'ani onamizga ko'ngliga tarqatdi. Assalomu alaykum. Musofirda turgan Abrorjon degan akamiz nomidan va kelinlaringiz. Qadrdonlar bizdan uzoqlashmanglar. Ummat va sovg'alari sizlarning xizmatingizga. Shay. Xo'p do'stlar, bismillohir rohmanir rohim. Damas qatorida yuribmiz. Bitta-bitta like class bosib ko'rasiz. Yengil. 96-yil ishlab chiqarilgan eng birinchi 4 soat pokoleniyalardan mana. Temir metan gazlari bor do'stlar. Balonlarimizni ko'ryapsizlar, pardalar tushilgan. Balonlarni mana yaqinroqdan olib qo'yak. Orqasi normalmi? Endi oldini almashtirsak kerak. Mana. Holat ko'rinishlar. Xo'p, mashina olib turibdi. Boyaka kaltaklari qanaqa endi buni? Pastatib turing iltimos. Kaltagi yo'q. Shpaklovkalari bor. Qayerdagi mashina? Bu oydaniki. Motor, xadavoy, korobka, most. Tana. O'z qaydayib turgan mashina. Benzin yurmasa kerak ekan. Benzin yurmaydi do'stlar, mana afishka aniq qilib qo'yganmiz. Xo'p, pechkalar ishlaydimi aka? Hamma yo'q ishlaydi ukam demoqda. Gazlar o'rnatilgan mana. Shipkalari, stoklarini ko'ringlar holatini akalar. Tabiiyda. Akimadir yangi qo'ydingiz. Necha kunga oldingiz? Bo'lgan odam qiynalmasin qishda deb aka. Mashin, sizda qodamlar ko'paysiz. Yangi akkumulyator qo'yibdi aka 360 mingga. Orqa tomonlarini ham mana sizlarga ko'rinishi holatlari. Ko'rib, bahosini berib olib ketaverasizlar do'stlar. Hamda ana salon, sedeniya chixol, stoyka, shipka, patolog do'stlar. Hamda choklarini ham ko'rinishi va do'stlar chap tomondan holatlari. Ko'ringlar. Qo'llarini uka jonim deganlarga obязательно ko'rsatamiz jigarlarim. Qo'llarini ko'rsatmasak bo'lmaydi, bilasizlar. Mana qo'llari va mana chok qismlari. Tamam, stoklar. Narxini qancha deyapmiz endi, boy aka? 32 million kami bor. 32 million so'm kami bor. Variantga berasiz. Bering endi bizniklarga, chunki bo'lmasa yangi yilgacha bir mazza qilsin odamlar. Bir 10 million puli borga. Yangi yilgacha, noyabr, dekabr. 20 million puli bo'lsa, bir yilga. Naqdga bering 20 millionga.
Bozor qancha qildi, aka? 27 million qildi, bermaysiz. Telefon nomer? 77lik. 009 1794. Hakam bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Kreska oldi 2 qarich, bu bagajda figurani pastda. Bagajda figurani pastda oldi 2 qarich kraskasi bor do'stlar. Yil 2012. Balon 12 razmer. Qayerdagi mashina? Yurgani qancha? Yurgani 230. 6 tarixli mashinasi 233 ming yurgan. Balonlarimiz mana sizlarga ko'rinishi 12 razmer balon. Salon qismlari Lenonim, chexol, chiqib tushish joylari akar. Stokarni ham ko'ryapsizlar holatini. Eshiklarimiz afshipka, torpeda 233 ming yurgan, magnitofon, salon afshipka patrullarimiz holat. Yaxshi. Motorda rasxod bormi? Mosti ham tiniq. Ovoz yo'qmi umuman? Korobkadachi? Korobkada ham ovoz yo'q, mosda ham ovoz yo'q, muammosi yo'q. Bemalol telefon qilib olib ketaverasizlar do'stlar. Mana sizlarga polni avtomashinani ko'rinishi, choklari. Benzin yurmasa kerak aka. Benzinga. Benzinga ham yuradi. Ko'ryapsizlar holatini va temir metan gaz balon, balonlarimiz ko'rinishi. Orqa tomon. Hoja aka ehtiyot bo'lasiz ham, bitta orqalarini ko'rsatib qo'yib bagajlarim. Benzin gaz yuraveradi akalar. Charchamayapsizmi aka? Nima gaplar? Ha, aytmang. Mana do'stlar, pollari, sidinya chexol, afshipka, patolog hamda do'stlar choklarimiz ko'rinishi holatlari. Yaxshi, bemalol telefon qilaverasizlar do'stlar. Bu tomondan ham, o'ng tomonlarini ham holati. Narxchi? 5800 ozgina kam bor. Variantga berasizmi? Ha, variantga. Yo, variantga. Yangi yilgacha bermaysizmi? Barterchi barter aka? Yo, barterdan. Bozor nech pul qildi? 5 qildimi? Bozor 5.5 qildi. 5.5 ga bermadingizmi? Ozgina qo'shdingiz. Nomerni ayting. 91. 91lik. 652. 3703. Do'stlar, telefon qilinglar. 5.5 ga bermabdi ekamiz. 575 ming urgan, yil 2005 do'stlar. Damas 1 zakaz qilgan birodarlarimizga. Jiyan deyapti, atrofi kraska qilingan demoqda. Mana sizlarga avtomashinaning ko'rinishi Damas 1. Qayerdagi mashina, hoja aka? Besharikdagi. Besharik. Motor ham qilingan. Motor, xadavoy, mostchi. Yaxshi, ovoz. Most ovoz yo'q. Tochina? Yo'q. Mostni bo'lmi ish qilib? Ana do'stlar, chiqib tushish joylari, eshiklari. O'zlar haydab yurgan mashina? Benzin yuradimi hoja aka? Gazga. Gazga. Pechkalar ishlaydimi pechkalar? Pechkalar ishlaydi o'rtoqlar. Gazlari metan do'stlar. Hop, orqa tomonlarini ukam deganlarga mana orqa tomonlarini ham ko'rinishlari. Yesicho degan joyga o'rtoq mana bunaqangi perseplarni ham ulab yuraverasizlar. Konkret qilib. Va orqalari uka jonim deganlarga orqa tomon sidenya chexol, stoyka afshipka, patologlarini ko'rinishlari, choklarimiz ham holat ko'rinishlari do'stlar va chap tomondan ko'rinishi holatlari. Pollari degan birodarlarga mana sizlarga pol qismlari do'stlar. Unda bu tomondan poli do'stlar va o'ng tomondan choklar. Buni narxi qancha endi, hoja aka? 4.5. 4.5 kami bor. Ha. Barterga beringlar endi, sizlarga o'xshagan otaxonlar ham ko'rib o'tiradi. Variantchi variant. Bu variant yo'q, bizga naqd kerak. Mana to'yga sotyapti. To'y poy qilyapsizlarmi? Ha. Buni uradi. Bozor qancha qildi? Bozor 2700 ham qildi. 4200? 4700. 4 da pastda bitmaydi ekanda? Yo'q. Bitsa yaxshi bo'lib ketar. Nomerni ayting unda, telefon nomer. 94lik. 94lik. 554. 554. 1708. 1708. Bozorlar bersin, sog' bo'linglar. Ha, rahmat. Do'stlar, 2008-yil ishlab chiqarilgan 239 ming yurgan oppog'idan nek Damas 2 akalar, uzr. Kraska qanaqa? Hasujit bo'lgan. Kaltagichi boy aka? Balonlarimiz 12 sanfal degan balonlardan, salonlarimiz mana sizlarga o'rtoqlar, afshipkalarni qilib qo'ygan, torpeda akalar, mana polni salon ko'rinishi. Qayerdagi mashina? Qayerdagi? 6 tariq. Motor, xadavoy, korobka, most. Bosta endi ovozi bordir. Yo'q, mostda yo'q. Rosta. Mosti bo'lmish qilib?
Bostun. Bostun. Mingala, mashka var kelgan. Tepasini ham mana bunaqangi Bentley'ni singar qilib qo'yibsizlar-da, Rolls-Royce singar, yulduz-yulduzcha. Gap yo'q do'stlar. Mana sizlarga ko'rinishi choklari. Benzinga yuraman aka? Benzinga bilmayman, yurmaganmiz biz. Propan olaman. Propan? Propanga necha pulga to'ladi, necha kilometr yuradi? 70 mingga 500 kilometr yuradi, balon qilamiz. Zo'r ekan. Xo'jalikdan yangilar. Bu pechkalar ishlaydimi? Javob. Pechkalar ishlaydi, hammam qo'y. O! Orqan yana jindi yopishtirmayapsizlar-da. Qocha olmaydigan qilib. Xullas bo'lsa orqani ocha olmayman. Pollari yaxshimi aka? Zo'r aka, hozir. Zo'r, bo'ldi. Narxini qancha deyapsiz? 4800 kamini qilib beramiz. Variantgami o'ziga o'xshagan bratlar bor. Bering endi aka. Aka biz mikroavtobus oldik, o'shanga sotyapmiz. Qulluq bo'lsin. Mikroavtobus necha pulga oldingiz? Uni aka 14100 ga Shenri olib keldim. Vox. Nima maqsadda foydalanasiz? U yo'lga kiragami? Kiraga qo'yyaptimi? Qo'ydik biz. Dokumentalni? Ha. Bo'lura, yo'l kirani necha pul qildingiz mikroavtobus? 5000. Qayerdan qayergacha? Oltarodan Marg'ilonga. Yaxshi, komfort rancha damasdan ko'ra. Nechta odam oladi shinri? 11 ta shopir bilan. Puli ham jentrani pullar bilan bir xillagan. 58 aka. Nomerni ayting. 33 li 407 5555. Bozor necha pul qildi to'g'risini ayting. Bozor endi kelib o'tiribdi. Kechyapsizlar? 4800 dan shu. To'rga berasizmi? Bozoringiz bersin aka, 4800 kam bor. Shinri olganmiz ukam deyapti, shuni hisobga sotamiz demoqda. Telefon qilib olib ketasizlar. O'zlari haydab yurgan mashina. Baloni ham qo'ying, shep. Qaysini? Necha yili? 97. Kaltagichi, brat? Kaltagi yo'q, polni kraska. 97, kaltagi yo'q, polni kraska. Motor, hadavoy, muz, ovoz. Qanaqa? Ovoz bor. Hadavoylarichi? Hadavoylar zo'r. Hadavoylar zo'r, do'stlar, ko'rasizlar. Mana chiqib shu joylari, bu tomondan ko'rinishi, holati, chexol, xullas avtomashinaning ko'rinishi. Endi yeliga yarasha, do'stlar, avtomashina. Eşik holati 97 do'stlar. Yiliga yarasha mashina, pulini ham hozir aytaman. Bemor ko'rasizlar. Hamda orqa tomonlarini ko'ra jonim deganlarga orqalari ham bor. Pechkalar ham bor, shvakrovkalari bor. Nech pul narx aka? 2100 dollar qo'lga tegishi. 2100 dollar qo'lga tegishi. Shuni bering variantga. Yo'q, variant yo'q. Berib ikkita buqam bor deyapti, telefon qilyapti. 1000 dollar pulim bor deyapti. Sotaman, beraman deyapti. Gaplashamizmi shunga? Bo'lmasa bu qasini o'zi olib qo'ying. Ayo, 15 shunga ham bermaysizmi? 15 shunga beramiz. 15 shunga 1000 puli bor ekanlar, beraveramiz. Telefon nomerini ayting. 90. Ha. 109. Aha. 70 36. Bozoringiz bersin. Hisob bo'lgan ekan. Aloqaga chiqib olib ketaverasiz ekan. To'lga tegish 2100 naqdga, 1000 puli borga 15 kunga variantga, nasiyaga deganlar olib ketinglar. Holati 97 yilgi Damas. Necha pul deyapsiz o'zi buni? 8.5. Yilichi? 21. Kraskachi? Kraska oldi, jicha shilingan joyi bor. Bo'ldi, 27 ming yurgan ekan o'rtoqlar. Bermaganingiz necha pul? Mahmudjon aka bu. Ha, Mahmudjon. Sizga narsa ko'p ko'ramiz aka. Bo'ldi, o'zimiz olib chiqaysizlar. Necha pulga bermaysiz o'zi buni? 7900. Bo'ldi, aka, bozorlar deyapsiz. Do'stlar, o'zi ruxsat bermadi, prosta narxini sizlar uchun dilga interesga ko'rsatib qo'ydim. Necha pulga bermaganini, yilini so'radim, mana aka, mashinada emas xullas. 2009-yil ishlab chiqarilgan 3ta detalda kraskasi bor do'stlar. 500 ming yurgan avtomashina mana sizlarga Damas 2. Oppoqdan jigarlar. Holati labovlarda mana qayoqlari bor ekan. Endi mana sizga ko'rinishi. Balonlar 12. Qayerdagi mashina aka? Motorda rasxod? Motorda rasxod yo'q, o'z korobkasi. Hadavoy korobka mustariga javob, a? Ovozlari yo'q. Afshipka akalar tarpidan o'zga qismi mana sizlarga ko'rinishi. Benzin yuradimi? Benzin yuradi, gazi bor do'stlar. Choklarini ko'ryapsizlar holatini. Tomondan ko'rinishi, linonim, polik, chiqib shu joylarning holatlari, sidiniy chiqur, patolog. Bor bo'ling aka, assalomu alaykum. Tinchmisiz? Bo'ldi aka. Benzin yuradimi aka? Yuradi. Pechkach ishlaydi? Pechki ishlaydi. Qayerdagi mashina? Bog'dod. Bog'doddan obunachilarimiz ko'p do'stlar. Benzin, gaz yuradi. Mo'sari joy-joyda. Orqa tomonlari mana sizlarga akalar. Ko'rinishlar. Orqa tomonlarda ham cho'tkachalari bor. Yetkicha. Qiz artib ko'rasizlar. Qani, akajonlarim. Choklarini ukam deganlarga chok qismlarining ko'rinishi bu tomondan holati. Aha, orqasini ko'targanmisiz? Oho, Nexus 2 ni singar qilib yuboribsiz-da? Yashang.
Mana dostlar ko'ringlar holatlarini, hollarini. Bu tomondan va bu tomondan. Yaxshi. Bo'laveradi. Narxini kelishtirib berasizmi? Ha. 4850 so'm ham bo'ldi berilgan, yo'q. 5.5 so'rovdingiz, 4850 ga berilmadi. Ha, berilmadi. Kechki bozor bering endi biz obunachilar telefon qilsa. 5000 ga qo'shilsa? Ye? Ha, ash bermaganingizga erimiga qo'shib qo'ysachi. Qo'shaveradi, kelishtiradi. Nomerda ayting. 90lik. 293. Ha? 49 73. Variantga bering shuni. Ha? Bank bersin. Bank bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Telefon qilasizlar, akajonlarim. Qaysi? Nechchi yil aka? Yangisidan ham ko'rsat, bratishka deganlarga mana. 19 kraska? Tomchi kraskasi yo'q, toza. Top toza, qirilgan joyi ham yo'q. Yo'q. Parabagi qancha? 125 ming yurgan do'stlar, flexlar tortilgan yonboshlariga Star Max balonlarimiz. Mana sizlarga ko'rinishi balonlari. Hamda avtomashina do'stlar bu tomondan. Sidenya chexol, linonimlar g'alalar, derevan yiqib tashabdi. Bu tomondan ko'rinishi stokarning holatlari, tepa tomon ichki salon holat. Mashinani o'zi turibdi, ko'rinishi aytyapti aka. Qanaqaligi, cho'pachomligi mana. Aka, texnik holati idealdir. Dokumentchi dokument. Dokument o'zlarining nomida. Polan toza. Ochmay ko'ryapti, to'g'ri mana ko'ryapsizlar vaziyatni. Ochish mumkin emas do'stlar, poli ham toza. Kraska toza. Dehqonniki. Nima sotyapsizlar? Qancha pul zarur? Zarur, yaxshilik ham ish qilib. Yer olamiz. Yer. Uy solganimi? Qanaqa? Necha sotdi, necha million olasizlar? Sotdi yo, yer bo'yi. 3 sotdi? Bo'laveradi aka. 1 sotdi necha pul sotdi? 2 mingmi? 30 million, 35 million. 1 sotiga? 3 million oldi. Yo'q-ku. Qimmat ekansizlarda, qayerda? Qayerlik? Beshkapada. Yaxshimi supuvlari, yaxshimi ish qilyapti? Ha, sharoitlar. Bo'laveradi aka. Yaxshilik kelgan xullas o'rtoqlar sotilyapti. Nech pul endi bu? 8.5 ming deb hisob chiqqanmi bo'ladi. 8.5 ming deb ekan bor. Variantga beringlar shuni. Variantga naqd pulga. 19. 19 aka. 8.5 ming deb aytgan. Bozor qancha qildi buni, brat? Bozor ha? Bozor 76 qildi. Bermayapsiz. Telefon nomeringizni ayting. 99. Aha. 497. 497. 69. 69. 88. 88. Aka bozorlar bersin, sog' bo'linglar. Vatandoshlar, davom etamiz. 2017 127 ming yurgan, kraskasi toza, Damas 2. Balonlarimiz 12, rangi oppoq jigarlar, ko'ringlar holatini. O'ng tomonidan ham ko'rsatdi deganlarga, chap tomonidan ham ko'rsatdi deganlarga mana sizlarga holati avtomashinani. Salonlarimiz deganlarim, chexol, linonim, polik mana. Petno rixtovka ham yo'qmi? Yo'q. Qayerdagi mashina? Buxoro. Buxoro. Motor, xadavoy, most, zakon, benzin, gaz yuraveradi. Pechkalar ishlaydi. Bo'ldi. Narx qancha? 7.5 kam bor. Variant barterchi. Faqat naqdga. Telefon nomerini ayting. Telefon nomeringiz 33 148 15 40. 2017 127 ming yurgan kraska toza, gaz benzin yuraveradi, xamyonga javob do'stlar, 7500 kami bor. Orqa tomonlari mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari. Telefon qilasizlar. Hop, akalar, 2013 yil ishlab chiqarilgan oppoq Cobalt. Pozitsiya kim aka bu? 3-chi pozitsiya akalar ko'rishlar mumkin. Kraska qanaqa? Oldi kapitalmashgan, chap tomon kirib olmasgan. Oldi kapitalmashgan, chap tomon shopur tomon kirilsa almashgan do'stlar. Parabagi qancha aka? 298 ming yurgan do'stlar. Dokumentlar javob aka? Dokumentlarga javob. Motor, xadavoy, korobkalari? O'ng tomon amortizator ishga. Amortizator ishga. Motorda rasvot yo'q. Hadavoylarda ash amortizator ish qildi deyapti. Balonlarimiz ko'ryapsizlar holatini, ichki salonlarimiz. Ochinchi aka. Mana akalar. Chim, linonim, chexol. Akalar, mana ko'ryapsizlar, video registrator. Qolam akam ish qilib. Mana bu tomondan ham ko'rinishi stokerning holati. Narxini qancha deyapsiz?
8500 kami bor variant aka. 6.5 bersa kelishaveramiz. 6500 bersa kelishaveramiz. Oho, mo'lar. Mana aka, tollari yaxshimi? Bagajimi buni? Bunga ham dokument kerakmi? Bagajga? Dokumentalni agar bagajlari bor, sizlarga beriladi. Ko'rishlar mumkin. Gaz nechtali? 13 ekan aka. Bank xabar berasiz-a? Bo'ldi aka, bozor qancha qildi buni? 8000. Bermadingizmi? Nomeringizni aytib qo'ying. 97li. 837. 90. 00. Aka bozoringiz bersin. Sağ bo'ling akalar, aloqaga chiqib ketamiz. 13-tani yangisi deb qo'yib turib. 13-ti yangisi? 19 ga berildi. Chika ikki svetda. Maga fara parlanib qoldi aka. Bo'ldi. Kraska qanaqa? Yurganichi? 88000. Gazi bormi? Kraska toza akalar. 88000 yurgan. Gazlari bor mana sizlarga. Pechat mashina. Texnik holat qanaqa aka? ABS, MBS, samiyolar bor aka. Idealmi? Balon qo'yilgan, zapaslar. Mana aka, yumshoq balonlar qo'yilgan hamda avtomashinaning salonlari ko'rishlar mumkin. Linonum polik akalar holati tarpeda va ichki salon, orqa tomon patalok, video registrator hamma o'kan mashina demoqda. Bo'laveradi. Kobalti so'raganlarga. Ko'rsatdim. Qolam ish qilib o'zida? Ha, u ham jah qimmatidan emas ekan, lekin. Nech pul? $50 mı? Oqlani ochayman. Ha, bir ko'rib qo'yaylik. Narxini qancha deyapsiz o'zi? Mana aka, ko'ringlar holatini. Aka, narxi qancha? 11.5 dan jinga tushib beramiz. Ochib. Ikkitasi. Mana, vatandoshlar, ko'rishlar mumkin, chatlarimiz ko'rinishi. Bo'ldi aka, variant barter. Aka, hozir bera olaman. Variantga necha pulga? Kelisanmi? 4000 ga. Yo'q, 6000 bo'lsa. 6000 bo'lsa variantga maslahat qilamiz. Bozor qancha qildi naqdga? 700 ga. Nomerni ayting. 91. 661. 46 66 jigarlar aloqaga chiqib olib ketamiz. Qani setdi? Yana nechchi buni? Kraska qanaqa? Sapachoyda bor. Bitta kredit bor. Yurganichi? 300. Narx qancha buni? 800. 300 ming yurgan, narxi 8700 kami bor. Variant barterlar ekan. Yurish turishiga javobmi? Motorlarda rasxodlar yo'qmi? Do'stlar, yurish turishlarga javob, motorlarda umuman rasxodi yo'q. Gidravlika, antipress ham yo'qlari. Chotkin bozor. Telefon nomeringizni aytib qo'ying aka. Mana aka. 256. Aha. 75. Mana ko'printlarni ham chotki qilib qo'ygan ekan akalar. Telefon qilasizlar akalar. Kelishilgan holatda barter qilamiz. Xohlang yap yangi Cobalt, xohlang mana sizlarga eng so'nggi paketdan 12 Lacetti. Aloqaga chiqasizlar akalar, mana. Akama. Yurgani qancha aka? Ha? 140 ming yurgan, 2006 kraskasi top toza akalar. Petnosi ham yo'q, riktovkasi ham yo'q deyapti. Ko'rishlar mumkin avtomashinaning holati. Motor tramblyor akalar. Konditsioneri bor. Mana belkalar. Oldi, orqa pechat. Mana do'stlar, pechat, podramnik, gidravlika, antipress hamma yo'g'i bor. Hamda avtomashina balonlari kumxo 15 razmer. Aka, dokumentiga javobmi? Texnik holatichi. Mana do'stlar, 140520 km. Magnitofon akalar, torpeda, orqa tomon patologlarini ko'ryapsizlar, holatlarini. Yaxshi, avtomashinaning yurish turishi ham javob demoqda. Dokumentlari ham mushni. Bu tomondan ham mana chiqib tushish joylari ideal holatdagi, jigarlar yili ham unaqa eski emas. Nexia 1 ko'ringlar. Mana ko'rinishi choklari, orqa tomon ko'rinishi, tomondan ko'rinish chok qismlari. Zapas, damkrat kuluch, pollarimiz. Germetik ko'zin zavodsko choklari, hamma yo'g'i chotki demoqda. Aka, narx qancha buni? 7200 kami bor deyapti. 7200 kami bor. Variantgachi? Yo'q, naqdga. Faqat naqdga. Barterichi? Bank?
Bozor qilmadim buni aka? Yo'q, zo'rmi? Endi nomeringizni ayting. 90 5 253 16 88. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Akalar aloqaga chiqib olib ketamiz. Bemalol telefon qilinglar. 14 kirla kaput 3 da bor, ichiga o'tmagan, ichki sepilmagan. Yurganichi? 250 ming. 250 ming yurgan kirli kapotda ichiga o'tmagan kraskasi bor. 2014 o'rtoqlar balonlari ukam demoqda, yumshoq balon. Ana ko'rib turibsizlar holatini avtomashinaning. Xo'p, vatandoshlar, motor Sons gibrid gidravlikasi bor. U sitrlar qanaqa aka? U yechilmagan. Yechilmagan mo'shin. Motor xadavoy korobka. Kamchilik yo'q ekan deyapti. Ko'rishlar mumkin holatini. Salonlarimiz do'stlar, ko'ringlar. Probegini qancha dediz? Простой салон 250 ming yurgan, сиденья, бар, holat, orqa tomon patologlar va stoklarning ham ko'rinishi bo'laveradi. Pulni ham kelishtirib chiroyli qilib beraman deya. Mana aka, ko'rinishi holatlar. 6800 dedingizmi? 6800 kami bor akalar. Mana ko'ringlar, tomondan choklari, holatlari yaxshi. Aka, variantchi? Varianti yo'q. Barterichi? Barter bor, devo. Variantga yo'q, barteri bor devu. Baloni temirmi, temir ekani? Bo'laveradi. Bank qilib beraverasiz. Bank qilib bermaymiz do'stlar, faqatgina faqat mana sizlarga naqd barterga gaplashamiz. Aka, bozor qancha qildi buni? 62,5. 62,5. Bermas. Tepaga yursa beradi. 50 qo'ysa bitadi. Bitishamiz. Bo'ladi. Telefon nomeringiz? 93-li 250-10-11. Akalar aloqaga chiqib olib ketamiz. Bozoringiz bersin aka. 8014 8300 so'm beramiz. Kapotda kraska mana liniyasi nimadi? Ha. Yo'q, kapot ham ichiga o'tmagan. Keyin krilovda petma bor, sapash bo'ladi. Payisi 2. Ha, 4. 4 mi? 4-chi payisi avtomat do'stlar. Mana sizlarga polni akalar tonirovkalari bilan avtomashinaning holati, motorlarimiz rasxoti yo'qmi? Probegi qancha? 260. 260 ming yurgan. Rasxotlari yo'q, shpakirovka chaqa aytgan joylaringiz. Yo'q, yo'q. Bo'lsa aytib qo'ying. Do'stlar, xudo xolasa yo'q shpakirovkalari ham bemalol ko'rsatib olaverasizlar, deyapti. Mana salonlarimiz ko'rinishi. Avtomat akalar tonirovkalarni qilib qo'ygan. Oldi. Orqa, patolog, video registrator hamma yo'g'i bor. Kobil so'ragan birodarlarimizga. Mana akajonlari, bu tomondan ham ko'rinishi choklari, hamda o'ng tomondan ko'rinishi gazlarimiz temir metan. Ha, temir. Temir metan 90 talik hamda bu tomondan narxlari. Nech pul edingiz? 8300 dan beramiz. Variantga berasiz. Yo'q, variant naqd beramiz. Faqat naqd. 8300 kami bor. Devoga batta. Mo'ljal 74 mi? Yo'q, baland. Baland. Bozor qancha qildi? Qilyapti, bugun birinchi bozori. Bo'ldi aka, nomerni ayting. 93-li 250-10-11. 10-11. Akalar telefon qilaverasizlar. Bir yangigacha molim bor, qo'yim bor, 15-20 kun desa. 15-20 kun kelish. Qo'yib beraverasizlar, unaqasiga telefon qilasizlar akalar.